Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday ona bola qo'y hisori, Arashan qo'y ishqibozlari kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun Xudo xohlasa sizlar uchun mana shunaqa qo'ylarni haqiqiy go'zallaridan, tozalaridan, elita yosh variantlaridan video qilib chiqaramiz. Like tugmachasini bosib, Xudo xohlasa yaxshi kommentariy yozib qo'yaverasiz degan umiddamiz. Bugun Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on arzonchi o'qituvchilar qishlog'ida Xudo xohlasa o'zimizni xonadonimizda, akalar, qo'ylarimizni video qilyapmiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib обзор qilib berishga harakat qilamiz. Xo'p, akalar, videoni har doimgidek dadamlarni birgalikda обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Qayta, qayta, qayta. Qo'ylar, ona bolalar zo'r kelgan. Uzunligi ham, rangi ham, yoshi ham yaxshi qo'ylar kelgan. Yoshlari ham haqiqiy yosh Bir ko'rsatib. variantlardan. Bolalari ham, akalar, yoshlari bir xil, bolalari ham Xudo xohlasa. Onalari ham o'ta yosh, akalar. Birinchi bolalari ikkalasi ham. Jonivorlar, akalar, haqiqiy toza. Bolalari ham bu katta katta bo'lib qolgan. Quloqlari anaqa uzun uzun variantlari, akalar, mana shu qashqa qo'yni bolasi mana shu oq, bodamguli, sarig'ini bolasi sariq, akalar. Va ikkalasi ham Xudo xohlasa o'ta ham yosh variantlardan mana. Bitta baquvvat jonivorlar. Mana, akalar. Dumbalari, onalari ham, akalar, sifatlari o'ta чёткий, dumbalari ham tikka dumbadan, go'zallaridan, akalar, Xudo xohlasa. Onalari, akalar, yosh, birinchi bolalari, mana shu qashqamiz, akalar, ikkita narigi sari qo'zi Xudo xohlasa. Buni, akalar, ikki o'tmagan, endi o'tyapti bo'lmasa ikki emas, qo'zi. Bunisi, akalar, ikkichi, akalar, Xudo xohlasa. Bolasi qo'zi hali. Mana rangi ham, bola ham, quloqlari ham o'ta uzun bolalarning. O'ta ham Rangi ham chiroyli. zo'r qo'ylar. Rangi ham Xudo xohlasa. Qizildan, akalar, mana to'shlari ham chiroyli bo'lib chiqqan Xudo Mana shu xohlasa. ikkalasi ona bola, mana shu ikkalasi. Mana ikkalasi. Mana, akalar, qizilli bolasi bu qizil. Qashqa bolasi Qashqasi bu bola. Bolasi ikkitish. Bolasi qo'zi hali. Hali Xudo xohlasa metrajli qo'y bo'ladi. Yosh qo'ylar o'sadi hali. Birinchi bolalar, akalar, Xudo xohlasa mana bola berishi ham zo'r ekan, akalar, mana. Bolalari ham o'ta zo'r ekan. Sifatli, chiroyli bola bergan Xudo xohlasa. Onalari ham sifati zo'r. Onalari ham Xudo xohlasa yana qo'shqa qo'shqalaring yana qochib qolaveradigan holatda. Bolalari o'zi katta katta bo'lib qolgan. Onalari ham bo'ylari ham zo'r, uzunligi ham yaxshi, dumbalari ham tikka dumba variantlaridan. Xudo xohlasa yaxshi aytgan ekan, hayla mana emay ekan. Hop, bular, akalar, kelganligiga 2-3 kun bo'lib qoldi. Sinovdan o'tdi, yedishlari sinadi, ko'rdik. Xudo xohlasa yana bir haftaga garantiyalar beramiz. Xotirjam sinovlaverasizlar. Bu yem Dumbalari o'ta kelgan onalari. Bu yemas ichmasa bunaqa bo'lmaydi, akalar, bolani ham bunaqa baqilmaydi. Akalar, yeyish ishi zo'r. Akalarni mana shu o'ta ham chiroyli, mana munchoqlari ham bor. Onalari ham, akalar, bir Bolalari ham xil. uch oylik bulardi. Bolalari ham, akalar, o'sha o'sha atrofida bir xilda. Bu bolalarning yoshi, akalar, bir ikki kunlik farq qilmasa bir xil, ya'ni gavda boshlari ham bir xil, onalari ham gavda boshlari hamma yoq bir xil standart kelgan Xudo xohlasa. Xo'p, dada, bularni nechi puldan qilib beramiz endi? 9,5 dan 9 millionga olib beraman. 9,5 million so'mdan, ha. Xayri ham bor, vodiy bo'lib Toshkentgacha без проблем olib beramiz. Xudo xohlasa zo'r. Yoshda bular hali bir 10 yil olib yurishaveradi. Xotirjam, akalar. Bittasi qo'zi, bittasi endi ekishga o'tdi. Yosh narsalar uzoq olib yurishaveradi, yaxshi narsalar. Bo'yinda munchalar ham bor. Tur, tur, tur. 9,5 million so'mdan Xudo xohlasa xayri bor, akalar. Hech qachon aytgan narsa sotilmaydi. Hammani qilib chiroyli qilib beramiz. Lekin to'rtta narsa, mana ikki oyoq qo'y bo'lib qolgan. O'zlari qo'yib qo'yadi, yaxshi qo'shqor qo'yishsa. Ko'ryapsizlar, akalar, mana bolasini ham qulog'i o'ta uzun, buni ham o'ta sifatli zo'r bolasini ham kalalari ham kelishgan, Xudo xohlasa qo'yib qo'ygan, akalar. Xotirjam telefon qilib aloqa chiqarasiz. Onalari ham zo'r, badanlari ham zo'r, gavda boshlari ham uzun emasga, hamma tomoni o'ta ham kelishgan onalarni ham, akalar, mana. Sifatlari ham чёткий, Xudo xohlasa. Ko'rgandan keyin ham uyaltirmaydi ana. Jonivorlar qaranglar, mana haqiqiy toza. Hop, dastlabkilari ham Xudo xohlasa Vodiy bo'ylab Toshkentgacha hamma yerga ham bor, kelishilgan holda Xudo xohlasa. Vodiy bilan Toshkentgacha бесплатно loyihalarga kelishilgan holda qilib beramiz Xudo xohlasa. Bizda, akalar, yana partiyalarimiz bor. Biz keyingi partiyalarimizga turamiz. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Qo'ylarni lekin zo'rlar aytib kelman. Haqiqiy go'zallar, akalar, aloqa chiqaverasizlar mana. Xo'p, akalar, bizda ikkinchi partiyamizga Xudo xohlasa qo'ylari mana shunaqa noyoblari, o'sha qo'chqorga tayyor variantlaridan, quloqlari butun uzun uzun variantlari, akalar, yetib keldi. 3 dona, akalar, mana Xudo xohlasa uchalasi ham hali yosh. Ikkitasi qo'zi, Kattalar ham endi ekishga o'tyapti. qo'shlarni o'tyapti, akalar, mana. Yaxshi beraman. Sifatlari haqiqiy go'zal, mana dumbalari ham kashtanli ham o'ta chiroyli, o'sha kashtanni tozasi akalar mana. Go'dalari ham katta, yirik, xudo xohlasa. Dumbalari uchuvini ham ochiq dumba akalar, quloqlari qarang, uzun uzun variantda, xudo xohlasa. Sifatlari ham yaxshi, xudo xohlasa, cho'tki mana. Yurishlari ham hamma yog'i zo'r, xudo xohlasa. Mana akalar, xudo xohlasa, zo'rlari hammasi ham go'zali. Yosh variantlari akalar, tug'magan variantlari. Men chiroyli qilib, xudo xohlasa, video syomkasini olib beryapmiz akalar. Hamma yog'i ham kelishgan, mana yedishlari ham zo'r akalar. Mana. Hop, dada, bularni nechi puldan olib borib beramiz bularni dastavkasi mana? Berish berish bor bular. Turishni. Ha, nechi puldan beramiz bularni? Cho'ri bitta olsa 5 million 200 ming so'mdan olib beramiz. 5 million 200 ming so'mdan akalar, xudo xohlasa, xayrı bor. Kashtan o'zi balandroq akalar, o'ziga ustiga pul qiladi, 3 o'n olganga xayr qilib beramiz, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor, vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный, baholarga kelishgan holda qilib beramiz, xudo xohlasa. Lekin qo'ylar ham arziydigan, sifatlari ham cho'tki variantlari, xudo xohlasa. Bittadan tug'sa akalar, qo'ylar bekroq bitta. Qo'chqor yaxshi bo'lsa, xudo xohlasa, yaxshi nasl olib, yaxshi bola beradi. Quloqlari ham o'ta uzun, sifatlari ham cho'tki akalar. Xotirjam. Yosh qo'ylar. Ham yosh variantlari. Xudo xohlasa, telefon qilib aloqa chiqaverasiz akalar, chiroyli qilib xayrni o'tib beramiz. Bizda 3-partiyamiz ham bor, biz Bundan ham 3-partiyamizda turamiz. Bundan ham zo'r variantlardan akalar chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Hop, akalar, keyingi partiyamizga yana ham go'zallaridan, xudo xohlasa, yana ham o'sha jullari o'zi tulaydigan, sekin o'sadigan variantlardan, cho'tki o'sa simjullardan akalar yetib keldi. Xudo xohlasa, yoshlari ham bunda ham o'sha bitta ikkita Buni ham bittasi yetdik. Ashbalda bu ikkitasi hali yosh qo'zichoqlar akalar, xudo xohlasa, kelajagi porloq, tug'magan variantlar. Qo'chqorlar yaxshi bo'lsa, qo'shib qo'yaverasiz, xudo xohlasa akalar, yaxshi nasl, yaxshi bola beradigan variantlar, xudo xohlasa. Haqiqiy obunachilarimizga tavsiya qiladigan yuzlari mana tiniq variantlardan yetib kelgan akalar mana. Mana o'ta ham chiroyli, qaranglar jonivor, o'ta baquvvat. Dumbalari ham ikki dumba akalar, badallari ham zo'r, xudo xohlasa. Qo'shila qo'shila sразу qochadigan holatda akalar, inshaalloh mana olgan odam yaxshi baga topaveradi. Mana akalar, dumbalari mana simjundan akalar ko'ryapsiz. Tikka, uchovini ham dumbalari tekis dumbadan, bellari ham tekis, hamma yog'i chiroyli, quloqlari ham uzun-uzun variantlarini akalar. Yedishlari o'ta ham zo'r, ot mana haqiqiy tiniq variantlar akalar ko'ryapsiz. Mana shu qurigan bagni ham talamash qilib yeyapti akalar. Tug'magan yosh variantlar, birinchi bolasi o'zim olaman, yaxshi qo'ydi, yaxshisini ko'paytiraman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz, xudo xohlasa. Oyoq qo'llariga qaranglar, oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat, qalin oyoqdan akalar mana. Badallari ham tekis, xudo xohlasa. Yaxshi nasl olsalaring, yaxshi qo'y ko'paytirsalaring bo'laveradi inshaalloh. Xo'p, yedishlariga garantiyalarimiz 1 haftaga bor, xotirjam sinab olaverasizlar. Xo'p, bularni akalar narxini xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Qo'yda holatiga qarab akalar. Kimga ma'qul kelsa aloqa chiqarasizlar. Uchovunda da necha puldan beramiz obunachilarga? Bularni uchovi bitta olsa 5 million 5,5 emas, 5 million 300 ming so'mdan olib borib beramiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha. 5 million 300 ming so'mdan xayri bor akalar, xudo Bularda xohlasa. ham plyus minus bor bularda ham. Bitta plyus minuslari bor akalar. Alohida alohida olaman deganlarga plyus minuslari bor. Bitta olsa 53 dan olib beraman. 5300 dan optimiga plyus minuslari bor akalar. Xudo xohlasa o'ta baquvvat qo'ylar. Rangi ham, hamma badani ham zo'r, rangi ham. Haqiqiy akalar, olgan odam maza qilib boqadi akalar. Ha, qo'yni olsa o'zi yemay turib, bujmay tursa undan yomoni yo'q akalar. Qo'yga nima o'tasa ham yeydi akalar, xudo xohlasa. Yerni ham yeydi akalar, xudo xohlasa. Qo'ylar haqiqiy o'ta ham qora variantlar akalar. Xotirjam aloqa chiqaverasizlar. Hop akalar, aloqa chiqaverasizlar. Bizda yana partiyamiz bor. Pul o'ta ham yengil, qulay variantlardan keyingi partiyamizga olib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha o'tkazmay ko'ringlar. Eng oxirgi partiyamizga puli o'ta ham arzon, qulay variantlari bor akalar. Biz keyingi partiyamizga o'taveramiz. Hop akalar, mana so'nggi partiyamizga qo'chqorlarni haqiqiy go'zallaridan ikkita qora, ikkita sariq variantlardan serdumba puli arzondan o'sha so'rgan akalarimizga puli o'ta arzon variantlardan akalar yetib kelgan. To'rtta to'rt dona akalar, bitta obunachimizni qo'yi haqiqiy go'zallar akalar, yoshlari ham yosh variantlari, haqiqiy qo'chqor bo'ladigan sifatlari ham cho'tki variantlardan. Hammasi ham akalar holatiga qarab zo'r, xudo xohlasa. Qo'chqorlar akalar mana yetib keldi, haqiqiy zo'rlar. Yoshlari ham yosh qo'zichoq, yaxshi foyda qilaman akalarimizga yemga tayyorlaridan yetib kelgan akalar mana. Yoshlari ham xudo xohlasa yaxshi, hammasi ham quloqlari ham butun akalar yetib keldi, xudo xohlasa. Yemga tayyor qo'chqorlar ana. Eski bet qo'chqorlar akalar, bu barra emas, boshqa emas, qaytib ozib ketmaydi, hamma zo'r, xudo xohlasa, faqat o'zgaradigan variantlari. Mana akalar, xudo xohlasa narxlari akalar bularni 3 million 500 ming so'mdan to'rtovini olganga chiroyli qilib olib borib beramiz. Ikkalakka plyus minuslari bor ekan. 3,5 dan bo'lsa, xudo xohlasa, telefon qilsang xayrini qilib beramiz, kamini qilib beramiz, xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib beramiz. Dastako'lar o'sha ketaveradi, xudo xohlasa. Tezda aloqa chiqarasiz akalar. Kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Bu so'nggi partiyamiz edi akalar. Xudo xohlasa telefon qilib aloqa chiqarasiz akalar. Akalar, yana bir partiyamiz bor ekan, xudo xohlasa. Yana ikki dona yaxshilaridan bor ekan akalar. Keyingi partiyamiz xudo xohlasa. Buni puli yengillari. Inshaalloh telefon qilaverasiz akalar, biz keyingi partiyamizga o'taveramiz. Mana so'nggi partiyamizga o'ta ham puli arzon, qulay variantlari. Bitta qo'chqor, bir sog'liq akalar mana. Akalar, mana qashqasi qo'chqor, buni sarig'i akalar, mana birra sog'liq akalar. Qulog'i o'ta zo'r, uzun-uzun. Puli o'ta ham yengil variantlaridan akalar, xudo xohlasa yetib keldi mana. Yoshlari ham yosh variantlari. Xo'p, akalar, bular narxi 6,5 million so'mga olib borib beramiz. 3 million 250 ming so'mdan akalar. Xayri bor akalar, telefon qilaverasiz xudo xohlasa. Bu akalar so'nggi partiyamiz edi, telefon qilaverasiz, ham partiyamizga aloqa chiqarasiz. Sog' va salomat bo'ling akalar.